Huquqbuzarliklar profilaktikasi yo'nalishida bo'sh turgan ofitserlik lavozimlariga ichki ishlar organlari xizmatiga kirish istagida bo'lgan nomzodlar ixtiyoriy tartibda yoshi 18 dan kichik va 30 dan katta bo'lmagan, shu jumladan 30 yoshdagi ham Surxondaryo viloyatida doimiy ro'yxatda turuvchi oliy ta'lim muassasalarini huquqshunos hamda pedagogika va boshqa ta'lim yo'nalishlari bo'yicha tamomlagan muddatli safarbarlik chaqiruv rezerv yoki oliy ta'lim muassasalarini harbiy kafedrasini tamomlagan shaxsiy va ishchanlik sifatlari, sog'lig'ining holati va jismoniy tayyorgarligi bo'yicha xodimning xizmat majburiyatlarini bajarishga qodir bo'lgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari bo'yi 1 metr 65 santimetrdan past bo'lmagan erkaklar ishtirok etishlari mumkin. Shuningdek, yo'l harakati xavfsizligi yo'nalishida bo'sh turgan safdorlik lavozimlariga yoshi 18 dan kichik va 30 dan katta bo'lmagan, shu jumladan 30 yoshdagi ham Surxondaryo viloyatida doimiy ro'yxatda turuvchi birinchi navbatda oliy ma'lumotli huquqshunos qoida tariqasida profilaktika inspektorining yordamchilari ma'lumoti bo'yicha yer usti transport tizimlari, transportlarda tashish va boshqarishni tashkil etish texnigi, avtomobilda yo'lovchi va yuk tashish texnigi, avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish mutaxassisligi bo'yicha tamomlagan. Shuningdek, oliy ma'lumotga ega yoki sirtqi ta'lim shakli bo'yicha Toshkent davlat transport institutini hamda boshqa oliy ta'lim muassasalarining yer usti transport tizimlari va ularning eksploatatsiyasi, avtomobil yo'llari va aerodromlar yo'nalishlarini tamomlagan yoki tahsil olayotgan muddatli yoki safarbarlik chaqiruv rezervi asosida harbiy xizmatni o'tagan shaxsiy va ishchanlik sifatlari, sog'lig'ining holati va jismoniy tayyorgarligi bo'yicha xodimning xizmat majburiyatlarini bajarishga qodir bo'lgan haydovchilik guvohnomasiga ega O'zbekiston Respublikasi fuqarolari bo'yi 1 metr 75 santimetrdan past bo'lmagan erkaklar ishtirok etishlari mumkin. Ichki ishlar organlariga kirish istagida bo'lgan fuqarolarni quyida ko'rsatilgan muddatdan boshlab soat 9:00 dan 18:00 ga qadar Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmatiga quyidagi hujjatlar bilan kelishlari so'raladi. Hujjatlar: biometrik pasport yoki identifikatsiyasi, ID kartasi, tug'ilganlik haqida guvohnoma asli, oliy ma'lumotni tasdiqlovchi hujjat, diplom ilovasi bilan asli, harbiy guvohnomasi asli, doimiy yashash joyi yoki belgilangan namunadagi sog'lig'ining holati haqida ma'lumotnoma, bo'yining balandligi bo'yicha antropometrik parametri ko'rsatilgan holda 086 raqamli tibbiy ma'lumotnoma, Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasining bo'sh bo'lgan lavozimlariga ishga kirish istagida bo'lgan nomzodlar joriy yilning 19 iyul kundan 29 iyul kuniga qadar Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmatiga yuqorida ko'rsatilgan hujjatlar bilan murojaat qilishlari so'raladi. Tanlov tadbirlari davomida jamoatchilik tashkiloti vakillari va nomzodning yaqin qarindoshlari ham ishtirok etishlari mumkin. Ichki ishlar organlariga xizmatga kirish istagini bildirgan nomzodlarning arizalari 2022 yilning 19 iyul kundan oldin yoki 29 iyul kundan keyin qabul qilinmaydi. Manzil: Surxondaryo viloyati Terboz shahar Bog'zor mahallasi Barkamol avlod ko'chasi 46-uy, Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi binosi. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun telefonlar 76 kodi bilan 222 04 62.